Sen albatta dunyoning eng yaxshi futbolchisi bo'lasan. Kechirasiz, mening nabiram futbol o'ynamoqchi. Yo'q, u juda kichkina-ku. Xo'sh, kim futbol o'ynamoqchi ekan? Mening nabiram. To'g'risi, bilmadim. U juda kichkina. Yoshing nechida? Uning yoshi 6da. Lekin u juda tez yuguradi. Qo'lingdan nima keladi, bolakay? Hamma narsa. Tez yugurishing aniqmi? Seni chap qanotga qo'yaman. Buni ushla. Buni kiyib maydonga tezroq tusha qol. Boshlaymiz. Bu eng kichkina Messimi? Ha, u akalariga o'xshagan deb umid qilamiz. Gol! Bujon, o'sha kun bugun bo'lishi mumkin.